Assalomu alaykum hammaga. Biz mana Istanbul shahridagi Rustam Poshsho jami masjidiga keldik. Hozir sizlar bilan ishlarni ko'rsatamiz. Atrof kirishni topib olish biroz mushkul bo'ldi, chunki atrofda ovqatlanadigan shoxobchalar va magazinlar juda ham ko'p. Bu yerga juda ham ko'p turistlar va ziyoratchilar kelishmoqda. Bu yerda mana ko'rsatilgan qanday holatda bo'lishi. Xo'sh, mana masjidning hovlisi. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib ko'rinishda. Minoralari ham ko'rinib turibdi mana. Xo'sh, bu masjid haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni qachon qurilgan? 1561-1563 yillarda qurilgan. Ya'ni 463 yil bo'lgan buni qurilganiga. Xo'p, buni ham me'mori, ya'ni mashhur Usmoniylar imperiyasining afsonaviy me'mori Me'mar Sinan tomonidan qurilgan. Sulton Sulaymon Shoh Xon hazratlarining bosh vaziri Sadri Azam hamda uning kuyovi Mehrimah sultonning, ya'ni qizi Mehrimah sultonning turmush o'rtog'i Rustam Poshsho tomonidan qurdirilgan. Juda ham qadimiy masjid. Hop. Kirish qismi bu yerda bo'lishi kerak. Gumbazlariga e'tibor bering. Oyoqlar bu yerda yechiladi. Oyoqlarni yechamiz. Oyoqlarni yechamiz. Hozir birgalikda ichini sizlar bilan ko'ramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mana juda ham chiroyli. Masjid. Boya ko'rsatgan kiradi degan joyi mana shu tomondan bo'lishi kerak adashmasam. Rustam Poshsho, yana bir eslatib ketamiz. Ya'ni Muhtasham 100 yillik kinosini agar ko'rgan bo'lsangiz, serialni, ushbu serialda Xurram Sultonning qizi Mehrimohni turmush o'rtog'i bo'lgan. Ajoyib masjid. Mana shuncha sayyohlar kelgan bu yerga.